haydi gar naf bor. Maqullab so'zingni izingdan makkor. Ey erkak, har neyga bosh bo'lsin tayyor. Sinab ko'r bo'lsa ham ming joni ato. Soxta zo'r zo'rlikdan asrasin Xudo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yaxshi, ukam. Yaxshi yuribsizmi? Ha, rahmat, shukr. Tuzumisiz? Charchamayapsizmi, uydagilar yaxshimi? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Nima xizmat, ukam? Shu. Qanaqa qilib aytishni bilmayapman. Bil. Ha, nima deb uyalasan? Momo shu. Aka, salfetka sotuvchisi juda jonga tegdi. Tanisharingiz ko'p-ku, yordam bering. Hunar o'rganib kelyapti, iltimos. Mebel ishlab chiqaradigan sexda ishlaysanmi? Farqi yo'q, zo'r bo'ladi. Hozir. Hozir kim? Ay, yaxshi. Hammasi yaxshi. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Ha, Farhod aka, tuzumisiz, aka, yaxshimisiz? Meni bir jiyanim bor edi. O'shanga chiroyli ish qilib bergin. Tushundingmi? Oyligini ham kundaligini kunda ber. Tushundingmi? Hozir boradi. Bo'pti. Xo'sh, ukam. Lape. Ishlayam bo'ldi. Ha, rahmat. Borasan, men aytasan. İş tayyor. Omad. Rahmat kattakon. Rahmat. Nima muammo bo'lsa aytasan. Xo'p, rahmat kattakon. Yaxshi ishlagin, men uyaltirmagin, xo'pmi? Yaxshi ishlang, charchamang. Senga o'xshagan o'g'illar bersin menga ham. Rahmat, xo'p. Şu yerga taxminmi? Dostum, yaxshimisan o'rtoq? Dostum, yaxshimisan? Qalaysan?
İşlerin yaxşı mı? Rahmat. Salamat mısan? Özün yaxşı mısan? İşlerin yaxşı mı? Rahmat. Qalaysan? Ha, sekin yurulmaz. Qımırlar. Özün qalay? Xudoga şükür. İşler bilan çarçamayapsan? Ha, rahmat, rahmat. Yurulma. İşleyapsanmi şu yerde? Ha, ha, şuddi. Havol mehmat. Ha. Uylanıp sen de beşittim. Ha, uylandım. Bahtli bul orta. Rahmat, rahmat. Özün mi iş qılayapsan? Şu hazır kasıpçılıkla şugullanayapma. En kereği halol mehmat. Orta rakamını bergin, ben saklap koyamam. Bol 97'lik, 706, 66, 95. Aha. Mayli dostum. Mayli orta. Sağ ol. Özün yetiyor. Ötkün yüge elbette. Rahmat. Sağ ol. Çarşı. Tinchlikmi oğlum, yaxshimi? Yaxshimi oğlum? Biroz og'irroq. Sanki nima bo'ldi, bolam? Bolam, bolam. Yo'q. Bolam. Bolam, yo'q. Yok.
Murodjon, bir daqiqaga qarab o'ring. Ha. Labi. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Xudoga shukr, rahmat. Qiynalmayapsizmi? Yo'q, mehnatda qiyinchiligi bo'ladi albatta. Ko'nikamiz. Ha, Murodjon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Albatta, halollik. Albatta, akajon. Mana Yusuf aka ham halol ishlaganim uchun shu yerni menga topshirdilar. Ha, umrlari sog' bo'lsin. Yusuf aka kim? Men qo'llarda shofyor bo'lib ishlaganman. Ha, shunaqa deng. Qancha? Qancha? Halol ishlaganim uchun. Ham akam, ham ustozim. Oilalarga ancha yaqin, ukalardek bo'lib qolgandim. Ha. Shunaqa gaplar. Mana supermarketda ham menga berdilar. Siz ham agar halol ishlasangiz, xudo xolisa, hammasi zo'r bo'lib ketadi. Xudo xolisa. Asosiysi ko'ngilli tozaligi. Rahmat. Halol ishlab yursangiz, xudo xolisa men ham qo'llayveraman. Rahmat. Yusuf akaga o'xshab. Rahmat akajon. Odamdan yaxshilik qoling. Rahmat akajon. Yaxshi kunlaringizga qaytaray. Mayli, men ishimga bora qoling. Mayli, bora qoling aka. Ay, Yusuf aka. Hammasi uchun rahmat sizga. Men ham xudo xolisa sizga o'xshab qo'limdan kelgancha odamlarga yaxshilik qilaman. Oyijon, hech narsa qilganim yo'q-ku. Nimaga meni doim urishuradilar? Oyijon, nimaga meni doim urishuradilar? Mayli o'g'lim, siqilma. Shu uy boyligi menga kerakmadi. Beromadim bolamga. Jo'lar jannatda bo'lsin bolam. Bo'ldi aka, mayitni juda qiynavordingiz. Iltimos, bir pas bahramga bosing bolamni. Faqat tezroq. Jo'lar jannatda bo'lsin. Dinle razı bol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ukam yaxshimisan? Ke, xizmat? Mirza akam bormi? Bor edi. Chaqirib yuboring. Chaqirib yuboring. Xo'p.
Kim uka? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Mana Farhod akam yubordim. Ha, ke. Kelaver. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Ha, rahmat, xudo shukr, yaxshi. Uzunmisan o'zi? Rahmat. Juda kichkina ekansan, necha yoshsan? Shu 13. Ha. Nima ish qilarding o'zi? Salfetka sotardim. Ha, salfetka sotganmisan? Ukam, hunar o'rganish kerak, hunar qilish kerak. Ha. Shunga keluvdim. Nima qilib yurgan bilan ish bo'lmaydi. Yaxshi hunar o'rganib, hunarli bo'lsang, kam bo'lmaysan, ukajonim. Hozir senga kiyim beramiz. Bugundan ish boshlaysan. Xo'pmi? Ha. Yaxshi, malades. Yur. Mana, mana shu joy bizani. Mebel ishlab chiqaradigan joyimiz ukam. Mashda ishlaymiz. Ilhom ke. Mana bu bolaga eski kiyim bergin. Yo, o'zimni kiyimimda ishlayveraman. O'zimniki ham eski. Bo'laveradi. Ishlayverasanmi? Ha, ishlayveraman. Ishqisi yo'qmi? Bo'lmasa kir mana. Men senga ish o'rgataman. Ish boshlaymiz bo'lmasa ukam. Sekin mashda hunar o'rganasan. Mashda ish boshlaysan, xudo xolisa. Katta-katta biznesmen bo'lib ketasan hali ukam. Kelaver. Mashda o'rganasan ukam. Mana mana shunaqa qilib sekin-sekin o'rganasan. Bu mana ukam bo'ladi. Yaqin ukam. Mashda hunar o'rgatasizlar. O'zingizlar bilib, qo'lingizdan nima kelsa hammasini o'rgatasiz. Mashda o'zing o'rganasan. Qani bo'laqa. Qani sekin boshlaysan. Qanaqa qiladi buni? Qani bitta qum qog'ozni olib o'zim o'rgataman. Ha, anu. Mani qo'llarimni ham qisa bo'ladimi shunaqa? Ukam oldin yeyish. Keyin sekin-sekin ishlarni o'rgab olsang, o'zimiz alim bor. Xudo xolasa borib, o'zimdan zo'r qo'yaman ukam. Sen oldin hunar o'rgan. Malades, besh yor. Ha. Yaxshi bola ekansan. Menga yo'q bo'lding. Rahmat. Ishni o'rganaver. Hammasi yetarlimi? Yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Bo'pti, men ketdim. Bu narsa kerak bo'lsa telefon qilarsan. Qale, bo'ldimi? Bo'ladim, qarang. Mana bu yerlarni yaxshilab ishlash kerak. Aha. Ale, bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mus qaymog'ingiz nech pulda? 3000, 4000. Bitta berib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Mana singlim. Rahmat. Yaxshi, qiz tanishsak bo'ladimi? To'xtang bir daqiqaga, tanishaylik. To'xtang endi. Tanishsak bo'lardi. Nos qilma endi. Oy pari, sizga gapiryapman. Ismingiz nima? Yo'l
Kanı şapı. Yaplaşamız sen bilen hali. To'xta, qiring. Qo'yvoring. Nima qilyapsiz? Chiqing, boring. Yo'q, ketmayman. Boring dedim sizga. Nima qilganingiz? Nima chiqarganman? Chiqing deyapman sizga. Pochcha. Chiqmayman. Pochcha, chiqing dedim. Ya, chiqmayman. Boring. Chiqmayman. Boring. Raqamingizni berasiz-ku. Boring dedim sizga. Pochcha. Chiqmayman. Pochcha. Chiqmayman. Chiqing dedim. Boring. Men, nima bo'pti? Tushmadim. Kim bu? Yaxshi ko'rim. Nimani yaxshi ko'rasan? Bizni. Tushmadim men seni, ha? Yaxshi ko'raman shu qizni, to'g'risi. Xarbedor olsam senga. Olib kel ostanangni oldim. Bo'ldi, olib kelaman. Singlim, tushunmadim. Bilmayman. O'z orqamdan keldi. Kim bu? Bilmadim, tanimayman. Rostdan tanimayman. Ha, mayli, tushunardim.
bering qo'lim. Ketdik uydan. Qizim mashinaga chiq. Shohida, qizim, yuringlar uyga. Shohida, Shohida. Axir menda emas toy. Yaratgan irodasi-ku. Shohida, Shohida. Damış armandık mı? Hemen karayar. Dur. Bileme. Benden kafasın. Ahir aybım değil mi? Dedeciğim. Ha kızım. Sizga gapim bor. Eshitdim qizim. Mana bu yerda ukam aytmoqchi bo'lgan oxirgi gaplari. Nima bu? Ukamdan xat. Qizim. O'zing o'qib ber. Men buni o'qiy olmayman. Assalomu alaykum dadajon. Dadajon, shu gaplarimni o'qiyotgan bo'lsangiz, demak men bu dunyoda yo'qman. Sizni, oyimni, opamni tark etganman. Dadajon, iltimos, boshqa ichmang. Sizni juda-juda yaxshi ko'raman. Men bu dunyoga noso'g'lon bo'lib keldim. Meni bag'ringizga bosishdan uyaldingiz, lekin men sizdan xafa emasman. Men sizni jannat ostonasida kutaman. Oyim, opam va sizni. Dadajon, iltimos, oyimni, opamni ehtiyot qiling. Xayr, dadajon. Qog'ozda dardlarim aksi namlanar ko'zlarim kuyga solganda tuproqdek sochildi sabrim kosasi mazlumlar yiqilib ohlar urganda dunyoning boyligi kerakmas unga birgina shirin so'z gadosi asli nokaslar maytaftidan mast bo'lganda panoh so'rab yangrar mazlumlar ohi Mushning mushtlari og'ir bo'larkan Har bosgan qadaming ostida tikan Azobning bir tuni men kechayekan Bariga bardoshlar berarkan ayol Og'rir ranjitsalar u nozik ko'nglin Daryoni to'ldirar yoshlamang ko'zin Tunlar farzandining dardiga shifo so'rab Osmonlarga ocharkan qo'li o'zimga o'zim tayyorlab yesam, keyin ham nima qiladi? Nabiralarim hovlida o'ynab, yugurib yurishini men xohlamaymanmi?
Bana sen gel. Çık bana ben. Bana. Sen dur gel sen bana ne? Kelib husnining rangi o'charkan armon ham bir kuni baxtni kucharkan lablarin tishlaydi bariga chidab qachon baxtning humo qushi ucharkan ey hayot tinglagin so'zlay bir nafas chin turib quloq sol nolamga beot qaragin dunyo tar go'yo bir qafas yuragim mohura uzun ko'zlarim kuyga solganda tuproqdek sochildi sabrim kosasi mazlumlar yiqilib ohlar urganda